Hammaga assalomu alaykum bolalar, yaxshimisizlar? Sizlar charchamayapsizlarmi? Bugun bir chiroyli kupon qilamiz sizlar bilan, o'tadigan qilib. O'yinlar ham boshlanib qoldi, mana jahon chempionati boshlanib qoldi. Bemalol soqqani bossak bo'ladi endi. Kuniga 5 koeffitsient, 6 koeffitsient bo'lsa ham o'tadigan qilamiz faqat bolalar. O'tadigan kuniga 5 koeffitsient. Kelishdikmi sizlar bilan? Kuniga 5 koeffitsient beraman o'tadigan. Sizlardan bitta podeshka sraz Telegram kanaliga kirib olasizlar hozir. YouTube profilimizda tagida turibdi. Polni o'rgataman, kupon qilish, nima qilish hammasini. Men kuniga 5 koeffitsiyentdan gapga jaqqa javob o'tadigan kupon qilib beraman. Kanalga tashlayman shunday tekinga. Bitta like bomba bosib tashlanglar hozir. Like'larni bosib qo'ysanglar, kupon qilamiz bir, tomosha qilasizlar. O'tadigan qilib, iloji boricha 5 koeffitsient bo'lsa 4 koeffitsient, lekin o'tishi aniq bo'ladigan qilib bosamiz bolalar işte. Hozir men videoni boshlayman. Kanada bilan Bosniya o'ynayapti. Qaranglar. Kanada kuchli, Bosniya ham kuchli. Bunga biz burchakdan birinchi taym yoki sariq kartochkalar olsak ham bo'ladi. Sariq kartochka общий o'yinda 4 tadan ko'p olamiz. Общий o'yinga 4 tadan ko'p sariq kartochka. AQSh Paragvay. Bunga ham sariq kartochka. Normal 3,5 tadan ko'p 4 ta sariq kartochka 2 koeffitsient beryapti. 3.8 koeffitsient bo'ldi. Boshqa o'yin topa olsak topa oldik, bo'lmasa 3.8. Men tennislar tushunmayman. Tushunganimda qilib tashardik. Qaranglar. Sariq kartochkaga bugun sinab ko'ramiz bolalar. O'sha kuponda. Kattaroq koeffitsiyentdan tashlab qo'yaman hozir Telegram kanaliga sraz o'tib olsanglar. Kattaroq sal 10 koeffitsiyentlar qilib tashlab qo'yaman. Hozir sizlar bilan ishonchli qildik 4 ta sariq kartochka. Sariq kartochka ko'p bo'lishining sababi oddiy o'yin emas, bular o'rtoqlik uchrashuvi emas. Bir-biriga agressiv o'yin bo'ladi. Bunga biz qancha urib qo'ysak 500 ming so'm urib qo'yamiz. 500 ming so'm urib qo'ydik bolalar. Endi 500 ming urdik. Yana nima qilsak bo'ladi? Kanada birinchining natija totali. Mana qaranglar. Asosiyga o'tganimizdan keyin birinchining natija total degan joy bor. Tushunmaganlar menga Telegramdan sira so'rasanglar, video qilib tushuntirib beraman. Polni kuponga kirganimizdan keyin birinchining natija totali qaranglar. 1 ning ikkisi total 1,5 dan ko'p. Bu nima degani? Birinchi komanda yutqizmaydi Kanada va 1,5 tadan ko'p gol bo'ladi. Bir farqi yo'q. Kuponimiz o'tadi. AQSh Paragvay. AQSh ham kuchli, Paragvay ham kuchli jamoa lekin bolalar. Paragvay ham kuchli jamoa. AQSh uyida o'ynaydi. Buni ham xuddi shunaqa. Birinchining natija totali 1 ning ikkisi total 1,5 dan ko'p olamiz. 3-2 bo'ldi. Ko'rdinglar-a? O'yinda bir hisoblari, xullas birinchi komandalar yutqizmash kerak bir tomondagi. O'yinda 2-2 to'g'ri farqi yo'q. Lekin 0-0 o'tmaydi. 1-0 ham o'tmaydi, 1-0 yutishi ham. Bunga ham 500 ming so'm uramiz. 500 ming so'm urib qo'ydim. Men sizlarga Telegram kanalida kattaroq koeffitsient ham qilib beraman. 5 koeffitsient, 4 koeffitsient, 3 koeffitsient kuniga kupon o'tkazamiz bolalar. Kuniga. Bo'ldi. Jahon chempionati boshlandi. Shuncha kupon yurdik, kuponsiz o'rtoqlik o'yinlariga aldanib, mana endi bosamiz. Haqiqiy o'yinlar boshlandi. Soqqani bosamiz. Bitta podeshka like'larni shu videoga bomba qilib bosinglar. Telegram kanalida hammani kutaman.